assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan klinikal enzimology haqida gaplashamiz klinikal enzimology nima klinikal enzimologiy bu uh, klinikada ya'ni laboratory diagnostikada yoki klinika sharoitida uh, ma'lum bir hujayralarni spetsifik fermentlari bo'ladi enzim deyiladi bular shu fermentlarni qondagi miqdorini aniqlab turib o'sha a'zo qanchalik darajada shikastlangan yoki sog'lomligini bilish mumkin xuddi shu bo'limni clinical enzimology deb ataladi endi clinical enzimologda de, birinchi dastlab men uchun aminotrnfeazlar juda yam ma'qul keldi nima uchun aminotransferaza deganda amino degani bu amino gruppani nazarda tutiladi hop transferaz degani transferaz deganda demak transport qilish demak bitta amino gruppani boshqa bitta molekulaga transport qilishni anglatadi u aminotransferazaar ho'p aminotransferazalardan dastlabkisi bu aspartat amina transferaza. ya'ni ast kelinglar AST haqida gaplashamiz aspartat amina transferaza. Xo'p, endi AST ning asosiy vazifasi nima AST ning asosiy vazifasi demak xo'p, oksalo oksalo atsetatdan oksalo asetatdan aspartatga o'tish jarayonida aspartatga o'tish jarayoni bu albatta bir biriga doimo aylanib turadigan jarayon hisoblanadi mana bir biriga aylanib turadi bu tarafda esa alfa ketoglutaratdan alfa alfaketagluteratdan glutamat hosil bo'lib turadi aynan shu jarayonlarda aminotransferaza fermenti ast qatnashadi mana ast as, aspartat aminotransferaza Xo'p, endi buni spetsifikligi bormi albatta bor buni spesifikligi shundaki mana bu alfa glutamatdagi glutamat, glutamat tarkibidagi bitta ammiak gruppani uzr kechirasizlar biroz chizmada bitta ammiak gruppani hop keyingi aspartatga o'tishini ta'minlab beradi ya'ni mana mana shu ammiak gruppa shu holatda aspartakga ko'chib o'tadi demak bu jarayonda demak asda qatnashadi endi astni klinik adabiyotlarda ko'pida yurak uchun spetsifik deyishadi yurak uchun shuning uchun mana bu s ni biz mnemonik sifatida yodda olaylik ruschadagi so'zdan ya'ni serдце degan so'zdan сердце demak birinchi harfiga s harfiga mana bu a juda mos keladi ho'p demak yurakda ko'proq uchraydi deydi klinik adabiyotlarda endi buni shaxsiy fikrim bor o'zimni fikrim endi bu nazariy jihatdan asoslanganmi yo'qmi bilmadim ho'p yurakni o'ylayapmanki fikrimcha yurak uchun gukongezi ahamiyati yo'q ya'ni alt bo'ladi ko'proq kam miqdorda aelt bo'ladi ya'ni alanin transferaza alaninni perevod hosil qilish bu haqida hozir gaplashamiz u ko'proq glyukoneogenez ya'ni pervod hosil qilsak glyukoza sintezlab olamiz shunaqa jarayon uchun muhim endi asta bo'ladigan bo'lsa mana bu aminokislotalar almashinuvi uchun muhim xolos va to'g'ri mana bu akasitani biz k siklidagi xomashyo sifatida foydalanishimiz mumkin demak yurak uchun energiya kerak va undan tashqari oqsillar qurilishi kerak shu ikkita narsa uchun judayam muhim ekan as hop buni uh, tabiatda ko'p kuzatganmiz misol uchun gipertrofiya bo'ladi yurak gipertrofiya bo'lib lekin ortga qaytishi yani qiyin endi muskullarimiz bo'lsa tez ortga qaytib ketadi nima uchun chunki muskullarda alt borda alt glukozaga aylantirib tashlaydi oqsillarimizni asda bo'lsa bu jarayonda qatnashmaydi shuning uchun yurak gipertrofiya bo'ladi atrofiyalanmaydi qaytib sababi ailtni miqdori kamroq asdaniki ko'proq degani lekin mana bu muskullarim trenajorniy zarlarga borib shug'ullanib gipertrofiya qilib oqsillarni yeb gipertrofiya bo'lgan taqdirimda oqsil питания to'xtatsam bo'ldi jarayon orqaga qaytish boshlaydi nima uchun ilt oqsillarni parchalab alaninni yulib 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 olib gulyukozaga aylantirib tashlaydi agar men och qoladigan bo'lsam demak bu, bu nisbiy nazariya qabul qilsa bo'ladigan nazariya demak ast yurakka nisbatan spesifikroq ya'ni bu jarayon qachon kuzatiladi ya'ni yurakda yurakda normal holatda bu uh, ferment bor mana hujayrani ichida saqlanib turibdi mana bu hujayra bo'ladigan bo'lsa kardiomiotsit hujayrani ichida ast saqlanib turibdi qachonki shu hujayra nekrozlansa yoki shikastlansa jarohatlansa toksik allergik ahamiyati yo'q nima bo'lsa ham mana shu hujayrani membranasi shikastlansa mana bu astimiz erkin holatda qonga chiqib ketadi qonga chiqishi hisobiga qonda astni balandligini biz bemalol kuzatishimiz mumkin qonda as ko'tarilishi boshladimi demak o'ylashimiz kerak kardiomiosidlar nekrozlanyapti уже nobud bo'lishni boshladi degan degani bunga yondosh markerlar ham bor misol uchun bunga yondosh marker sifatida foydalanishimiz mumkin troponinni troponin troponin bu o'sha kardiomitaktiv azin kompleksiga aloqador oqsil oqsil bu oqsil demak bizda o'tkir e, nekroz kuzatiladigan bo'lsa misol uchun e, akut a bo'ladigan bo'lsa shu vaziyatda mana bu hujayra bo'ladigan bo'lsa unda mana bu aktinlar e, yoki mana bu miyazinlar kompleksi bor mana shunga aloqador bo'lgan oqsil bo'lganligi uchun dastlabki demak infarktdan so'ng infarktdan so'ng uch soatdan o'n ikki soat keyin ko'tarilishni boshlaydi qonda paydo bo'lishni boshlaydi mana uch o'n ikki soatdan so'ng qonda tropanin miqdori orta boshlaydi troponin miqdori endi yigirma to'rt qirq sakkiz soat ichida pik darajaga chiqadi eng yuqori darajaga chiqadi bu ko'proq infarktni o'tkir fazasiga to'g'ri keladi va sekin asta uch besh kundan so'ng normaga qayta boshlaydi bu troponin uchun ast bilan troponin doimo yonma yon keladi ikkalasi ya'ni bir biriga xos bo'lgan marker hisoblanadi nima uchun ikkalasi ham kardimiosidl hujayra ichidagi komponentlari hisoblanadi bir yurakka aloqador fermentlardan bittasi bu kreatin kreatin kinaza hisoblanadi kreatin kinaza asosiy fermentlardan bittasi nima uchun sababi bu ferment kreatinni kreatin fosfatga aylantirib turadi hop bizda tanamizda ikkita aminokislota bor bittasi o'sha arginin bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi glitsin endi oraliq moddalar muhim emas bu ikkalasi to'g'ri borib mana kreatinga aylanadi kreatinga aylanadi bu kreatin bo'lsa kreatin kinaza fermenti orqali kreatin kinaza fermenti orqali kreatin fosfatga aylanishi kerak kreatin fosfat, ke fosfat. endi do'stlar demak tarkibida bitta qo'shimcha fosfat guruhi bor ekan bu fosfat donorli qila oladi ya'ni nima uchun desak atf uchun Xo'p, agar bu fosfatini atefga beroraigan bo'lsa o'zi boshqa moddaga aylanadi ya'ni mana bu Kreatinin ga aylanadi o'zi. mana bu bundan ajralib chiqib ketgan fosfatdan esa xo'p, aytaylik ad mana adp adpmiz bu fosfat orqali mana ATP ga aylanib olishadi. bitta fosfatdan foydalanadi. demak bu energiya manbai bo'la oladi yurak uchun Xo'p, endi kreatinni kreatin uh, fosfatga aylanish jarayonida biz uchun hozirgi aytib o'tgan kardiomiasitlarga xos bo'lgan ferment kreatin kinaza hisoblanadi yuqoridagi ferment mana bu nuqtada faoliyat ko'rsatadi kreatindemak bu ferment hujayrani ichida ekan agar hujayra nekrozlansa shu ferment erkin holatda chiqib ketadi ya'ni yuqoridagi fermentlar kabi mana kardiomiatsid bor kardiomiatsit ichida uh, kreatin kinaza bor endi bitta narsaga e'tibor beramiz buni izainzim deydi bir necha izoinzim e, turlari bor ya'ni o'sha nomlariga ko'ra mana bb deb nomlangani bor m b deb nomlangani bor va m m deb nomlangani bor uch xil hammasi turli nuqtalarda o'sha bittasi metoxondriyani devorida va shunaqa har xil joylarda biz uchun perog'i mana bu hisoblanadi hali bu haqida bioximiya darslarimizda alohida gaplashib o'tamiz infarktda misol uchun mioakard infarktida mb b turi judayam ortib ketadi ya'ni kreatin kinazani mb turi mb turi bu a, yurak kardiomiasit mana devori yemirilib ketgandan so'ng tashqariga chiqib ketishadi va kreatin kinaza m ni plazmada baland miqdori ortganini men bemalol tahlil orqali aniqlashim mumkin bu ham nekroz uchun infarkt uchun xos bo'lgan fermentlardan bittasi hisoblanadi keyingi uh, fermentlarimizdan bittasi alanin aminotransferazi alanin aminotransferazi bizda alanindan mana alanindan uh, perevodga o'tish jarayonida ya'ni bular bir uh, biriga aylanib turuvchi jarayonlar hisoblanadi ho'p alfa keto gluterat alfa keto gluterat gulutomatga aylanish jarayonida muhim ahamiyatga ega ma mana shu oraliqda qatnashadigan asosiy ferment alt hisoblanadi alt lt alanin a demak do'stlar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak perevot hosil bo'lish jarayonida muhim rol o'ynaydi mana perвот nimaga chunki mana bu alanin tarkibidagi bitta ammiakni amиak guruhini o to'g'ri mana glutamatga ko'chirib o'tkazishadi shu jarayonda muhim rol o'ynaydi hop perevat perevodni taqdiri nima bo'ladi deydigan bo'lsak perevoat glukoneogenez uchun sarflanib ketishi mumkin bemalol boslang'ich mahsulot bo'ladi chunki glikoliz jarayonida oxirgi mahsulot perevat perevodan yana qaytarib biz glyukoza hosil qila olamiz shu jarayonni biz glukoneogenez deymiz glukoza hosil bo'lish jarayoni. demak ilt glukoneogenez uchun ham muhim ahamiyatga ega ekan ega ekan bizda glukoneogenez eng ko'p bo'ladigan nuqta bu liver hisoblanadi ya'ni jigar demak l harfiga l harfi mos keladi mana lrga l harfi ho'p endi jigar uchun spesifik ferment hisoblanadi e, bitta chalg'ituvchi nuqtasi bor nimaga Masalan, uchun yemirilsa mana gepotatsit tarkibida gepotatsit hujarasini ichida alt turibdi mana demak bu hujayra nekrozlansa yoki e, masalan virus infeksiyadan virus, virus infeksiya kuzatilgan vaziyatda apoptozlansa, -ap mana tarkibidagi ferment tashqariga chiqib ketadi va iltni qonda yuqori bo'lganini men aniqlayman demak bu jigarni shikastlanyapturganini yoki jigarni nekrozga nekrozga uchraturganini anglatadi endi bu yuz foizli marker emas nima uchun chunki bu muskullar tarkibida ham borda ho'p muskullar tarkibida ham bor ailt sababi hozir aytib o'tdik muskullardagi oqsillarni agar biz juda judayam festing sharoitda ya'ni och qolib ketgan sharoit sharoitga tushib qoladigan bo'lsak hop jigardagi oqsillarni alaninni yulib olib pervodga aylantirish uchun chiqarib tashlaydi ya'ni lizis bo'ladi lizis jarayonida ham lta qatnashadi ayelta demak muskulda ham bor ekan ho'p bitta narsani o'ylashimiz lozim ya'ni bizni oldimizga bemor keldi qarasak travma olgan ko'karib qolgan muskullari bor yoki jarohatlangan avtoavariyaga uchragan qoniga qarasak qon plazmasi tahlilida ielt baland chiqdi demak bu aldamchi hisoblanadi nima uchun muskullari ham travmatik shikastlansa mana bu bitta muskul tolasi bo'ladigan bo'lsa uning tarkibida aielt bo'lsa bu agar muskul tolasi shikastlansa shu ilt erkin holatda qonga chiqib ketadi mana demak muskul travmasi bor ko'zi ko'karib qolgan yoki boshqa travma olgan bemor bilda tahlil jarayonida ailtsi o'zi shundoq ham baland chiqadi bu jigarga aloqadorligini anglatmaydi buni hech qachon unutmaymiz hop ko'proq o'sha jigar uchun roq astga nisbatan aest ham jigarda bor lekin kamroq miqdorda asta ko'proq miqdorda yurakda bor aelt to'g'ri yurakda ham bor lekin juda ko'p miqdorda emas demak umumiylashtirib olamiz alp muskullar oqsillarni parchalab turib glyukozaga aylantirish jarayonlarida yoki boshqa jarayonlar uchun muhim bir demak atrofiya jarayonlarida ailt qatnashadi as bo'lsa ast demak kreb sikliuchu mahsulot chiqarib berishi mumkin yoki o'sha oqsillar qurilishi uchun bitta aminokislotani boshqa aminokislotaga aylantirib berishi mumkin asosiy demak funksiyasi shulardan iborat bu fermentlarni miqdori ortsa esifik bitta a'zoni kasallanishini anglatmasa ham lekin nisbiy aniqlab olish mumkin ilt ortsa demak jigarni yoki muskulni shikastlanishi demak ays ortadigan bo'lsa nisbiy yurakda muammo ko'proq degani keyingi fermentimiz bu alkaline fosfat fosfataz endi bu ishqoriy fosfatazi o'zbekchasiga tarjima qiladigan bo'lsak bu judayam ko'p to'qimalar tarkibida bor aslini olganda lekin eng ko'p uchraydigan asosiy nuqtalari bone ya'ni suyak ikkinchisi liver ya'ni jigar va uchinchisi platsenta hisoblanadi judayam ko'p uchraydi bu nuqtalarda endi liverga qo'shimcha ravishda o't yo'llarini ham qo'shishimiz ha, mumkin o't yo'llarini hop endi nima uchun bon uchun kerak bu ya'ni e, suyak uchun sababiki ayniqsa bu yosh bolalarda judayam ko'p bo'ladi suyak tarkibida yosh bolalarda sababi uh, yosh bolalarni qonida ishqoriy fosfataza miqdori baland bo'lishini sababi yosh bolalarni suyagi o'suvchan bo'lishi kerak o'sishi kerak bo'linishi kerak ko'payishi kerak endi agar yosh bolalarda ishqoriy fosfatazani miqdori an ailp belgilanadigan kamayib ketsa uh, suyagi tarkibidagi kalsiy bilan fosfat birikib uh, organik qismiga suyakni organik qismi bo'lgan o'sha kollagen uchinchi tip kollagenni tarkibiga yoki uchinchi tip ikkinchi tip kollagenni yoki tarkibiga kirib qoladi va kollagen qatib qoladi ya'ni suyaklanish fazasi erta boshlanib ketadi alp bo'lsa shu so, fosfatni birikishini oldini olib turadi u birikib qolsa parchialab tashlaydi birikib qolsa uzib tashlaydi uzib tashlaydi shuni hisobiga bolalar suyagi qatib qolmasdan ya'ni o'sha suyaklanib qolmasdan o'sishda davom etaveradi demak yosh bolalarda ko'p bo'lishini sababi shu endi ilp jigarda jigarda ham xuddi shunaqa vazifani bajaradi o't tarkibidagi fosfatlarni ajratib bir biridan faol qilib turadi fosfatlarni ya'ni o't suyuqligi tarkibidagi tuzlar konsentratsiyasini me'yorlashtirib turadi al endi platsenta platsentada demak platsenta uchun ham juda ham muhim hisoblanadi shuning uchun homilador ayollarda pregnensy paytida judayam qonda ko'payishi şey, mumkin bu normal holatlarda ho'p endi bunda qachon bu biz uchun marker bo'la oladi marker bo'la olishi uchun demak uni faolligi ortishi kerak ortishi kerak misol uchun bemorda o't yo'lida tosh bo'lsa o't yo'lida tosh bo'lsa bu abstriktiv xolestaz deyiladi ya'ni jigar osti sariqligi deyiladi shunda mana bu hop, o't yo'llari bo'ladigan bo'lsa mana bu joyda hop xlsidlar bo'ladigan bo'lsa hujayralar Mana bu hujayralarga Sebab, mana bu nuqtadagi o't yo'lidagi bosim ortadi sabab sababi mana bu joy nuqtada tosh kelib joylashib mana. tosh kelib mana bu nuqtadagi bosimni ortishiga sabab bo'lib mana bosim ortsa bu mana bu xoletsidlarni ezib jarohatlab tashlaydi mana. barchasini jarohatlab tashlaydi Shuning hisobiga bularni tarkibidagi alp ailp qonga chiqib ketadi ALP ni qonda ortganini ko'ramiz ya'ni bu xalistatik xalistatik turdagi o'sha jigar <laughs> shikastlanishida yoki <laughs> o't yo'llari <laughs> shikastlanishida muhim rol o'ynaydi yoki jigar osti sariqligida muhim marker <laughs> hisoblanadi alp hop undan tashqari yana qachon asteoblastlarni aktivligi ortganda ya'ni asteoblastlar osteoparoz bo'ldi bemorimiz osteoparozdan keyin uni tiklash fazasiga o'tganda osteoblastlar aktivligi biroz ortadi shunda ham alpni ya'ni alkalin fosfat ichqoriy fosfatazani ortganligini bilishimiz mumkin yoki bemorda shu uh, maxsus o'sma bo'lsa misol uchun prostata prostatik kanser bilan bris um, kans metastazlari suyakka borib o'rnashadigan bo'lsa eslab qolamiz prostata bezi o'smasi bilan ko'krak bezi o'smalari metastaz berib suyakka o'rnashib qoladigan bo'lsa ular osteoblastlarni faolligini oshirib yuboradi shu vaziyatda ham ilpni qonda ortganligini ko'rishimiz mumkin endi buyrak kasalliklarida ham ilp biroz ortadi sababi buyrakdan ekskretsiya bo'lish fazasida demak ailpni qonda miqdorini ortganini yani ko'rishimiz mumkin endi yuqorida gaplashib o'tgan mana bu kreatinin haqida ham bitta ma'lumot esimdan chiqib qolibdi ya'ni kreatinin kreatinin bu umuman ortga qaytmas jarayonga o'tib ketadi kreatin agar kreatininga kreatinin aylansa va kreatinin to'g'ri buyrakdan tashqariga chiqib ketadi buyrakdan buyrakdan ekskretsiya bo'linadi siz reabsoriya bo'lmaydi eslab qolamiz filtratsiya bo'ladi bo'ldi bo'lmaydi shuning uchun agar bemorda nefritik sindrom bo'lsa yoki buyrak kasalligi bo'ladigan bo'lsa kreatinin sekin asta qonda orta boshlaydi nima uchun aslida buyrak orqali ekskretsiya bo'lib ketishi kerak edi ekskretsiya bo'lmayapti bu chunki buyragi yaxshi ishlamayapti bemorda demak uh, glamurinerit yoki nefritik sindromlar boshqa turdagi uh, kapsula shikastlanishlarida kreatininni qonda miqdori sekin asta orta boshlaydi ho'p endi ILP, ya'ni alkaline fosfat haqida gaplashishimiz kerak bo'ladigan nuqtalar shulardan iborat edi keyingi fermentlarimiz bu amilaza amylase va lipase. amilaza va lipaza endi bu markerlar asosiy marker bo'laoladi demak pankreatit uchun pankreatit uchun ya'ni o'zi bu pankreatik fermentlar hisoblanadi va pankreatit bo'lganda mana bu hujayra pankreatik hujayra nekrozlanadi nobud bo'ladi mana va tarkibidagi o'sha amilaza va lipaza sekin asta qonga chiqib ketadi mana va qonda men amilazani yoki o'sha lipazani ortganini ko'rishim mumkin undan tashqari boshqa masol uchun tripsin degan fermentlar bor ular ham qonda ortishi mumkin endi bu fermentlar lipazasi lipaza fermenti ko'proq surunkali holatda bo'lsa ortadi bemor surunkali pankreatit bo'lsa lipaza fermenti ko'proq ortadi ho'p endi amilaza bo'ladigan bo'lsa amilaza bu emas chunki bu amilazani ko'proq so'lak bezlaridan ham aniqlash mumkin ya'ni o'sha jag' osti til osti yoki quloq oldi bezlarda ham amilaza ajraladi yoki o'sha hazm traktor ayrim bezlardan chiqishi mumkin shuning uchun bu spetsifik emas amilaza ya'ni amilaza aldamchi bo'ladi ko'proq shuning uchun ko'proq aniq tashxis qo'yish uchun qonda ko'proq tripsin aniqlangani yoki lipaza aniqlangani muhimroq shu lipaza misol uchun aniq fakt bo'la oladi akut e yoki kronik a, surunkali pankreatit uchun eslab qolamiz ikkalasi uchun ham uzr yuqorida adashgan bo'lishim mumkin surunkali va o'tkir pankreatit uchun xos bo'lgan lipaza amilazani aniqlashdan ko'ra lipazaga buyurganimiz to'g'riroq bo'ladi bizga ho'p keyingi fermentimiz gamma glutamil transferaza gamma glyutamin transferasi uh, ko'proq o'sha uh, bu ham o'sha uh, jigarga aloqador uh, fermentlardan hisoblanadi ko'proq o't uh, yo'llarida uchraydi o'sha o't yo'llari tarkibida ko'proq bo'ladi qachon uh, ortadi deydigan bo'lsak ggt demak ggt ko'proq uh, obstruktiv janslar uh, tarkibida juda ko'p ortadi ya'ni jigar uh, osti sariqliklari bo'lsa demak tosh tiqilib qoladigan bo'lsa o't yo'llariga bu o'sha hozir aytganimizdek yuqorida aytganimizdek mana bunday o't yo'llarini jarohatlaydi va ilpga qo'shib mana gamma glutamil transferaza ham ortadi demak xolestaz uchun juda yam yaxshi marker ekan alp bilan ggd hop endi qachon uh, uh, bu yana qo'shimchasiga ortishi mumkin bu ko'proq o'sha uh, alkogol conseption bo'lganda yani o'sha işte, ko'p miqdorda alkogol iste'mol qilganda ortishi mumkin yoki o'sha alkogolni parchalanish mahsulotlari paydo bo'lish fazalarida ham biroz ortishi mumkin chunki buni ggtni alkogol sintezini kuchaytirib yuborar ekan yani biroz shuning uchun ko'rishimiz mumkin bo'ladi bunda yana bir muhim nuqtalardan bittasi ggt bilan ggt bilan alp doim yonma yon keladigan bo'lsa ya'ni ggt ham ortib qo'shimchasiga alp ham ortgan bo'lsa bunda demak o't yo'lida muammo borligi haqida o'ylashimiz kerak bu bir birinchisi ikkinchisi ggt normada bo'lib lekin alp ortgan bo'lsa bunda bu ilpni ortishi hech qachon jigarga aloqador bo'lmaydi nima uchun sababiki ggt bilan birga ortishi kerak edi gama normada turibdimi demak ilpni mexanizmi boshqa joyda yotibdi yani, degan ya, yo platsentada yoki o'sha bounda ya, ya'ni suyak ko'mik suyakda yoki buyrakka aloqador nuqtalarda Demek uni o't yo'llariga yoki jigarga aloqasi yo'q degani shuni unutmasligimiz kerak doim ho'p keyingisi laktat degidroginaza laktat degidrogenaza bu asosiy fermentlardan hisoblanadi nima uchun laktat hosil bo'lishi jarayonida muhim rol o'ynaydi jarayon qanday kechadi demak glikolizni oxirgi mahsuloti bu perевод hisoblanadi pervod hosil bo'lgandan keyin uni taqdirida ikkita yo'l bor bittasi demak kislorod <laughs> yuqori <laughs> bo'lsa kislorodli <laughs> oksidlanishga kirib ketish kerak kislorod kam bo'ladigan bo'lsa mana shu ldg orqali mana laktat dehidrogenaza orqali laktatga aylanish kerak endi mana bemorda demak ldg bu hujayra ichi fermenti ekan eslab qolamiz demak hujayramiz bor mana tarkibida ldgsi bor demak shu hujayra nekrozlansa yoki o'sha hujayra membranalasi yorilish yo'l bilan kechadigan apoptozlansa, apoptozlanldg qonga chiqib ketadi va qonda men ldgni ortganini ko'raman demak ldg ham qayerdadir nekroz yoki o'sha apobtuz kelayotganligini bo'layotganligini uh, anglatadi lekin aynan qaysi hujayradaligini anglatmaydi eslab qolamiz ho'p undan tashqari ldg qachon ortadi ldg bu o'sma uchun ham xos xususiyat hisoblanadi ldg bemorda o'sma bo'ladigan bo'lsa ya'ni misol uchun lekimiyada yoki malignant limfoma bo'ladigan bo'lsa, kasallikda shu o'sma hujayralar nobud bo'lishida ham ldg ortib ketadi nima uchun o'sma hujayralar bilamiz juda tez bo'linishadi şey, mana tez bo'linishib tartibli tartibsiz bo'linganligi uchun bunga buni markaziy qismida kislorod bo'lmaydi kislorod yetib bora olmaydi qon tomir o'sib kiraolmaydi shuning uchun markazida kislorod kam bo'ladi va shu zonada eldgni miqdori baland bo'ladi va markaziy zonasi kislorod bo'lmagandan keyin miyalanadi va sekin asta nekrozlanadi shu va eldagi shu eldagimiz mana bu qon plazmasiga o'tib ketadi va qonda eldagini ortganini ko'ramiz demak nekroz jarayonlarida o'sma jarayonlarida o'smaga qarshi kurashish jarayonlarida eldagi biroz yuqori bo'lishi mumkin qonda lekin spetsifik biror joy uchun xos emas ld ya'ni umumiy nospesifik marker hisoblanadi keyingi markerimiz bu serum immunoreactive sermreaktivripsin hisoblanadi bu uh, asosan 95-100% gacha, 95-100% gacha o'tkir pankreatit uchun xos marker hisoblanadi nima uchun uh, sababiki tripsin o'sha zonaga xos hisoblanadi spesifik ferment undan tashqari bu fermentni yana uh, sistik fibroz kasalligida ham tekshirishadi sistik fibroz nima edi sistik fibroz o'sha ekskretor bezlarda o'sha mana pankriazda yoki bronxlarda glandlarda, so'lak bezlarida o'sha undan tashqari ayrim a, hazm traktida hazm traktiga aloqador sekretor bezlar tarkibidagi sekret qoyuq bo'lib qoladi nima uchun desak xlor kanallari bo'lmaydi xlor o'sha sekret tarkibiga o'tib u bilan birgalikda suv ham o'tishi kerak edi xlor bo'landan keyin natriy ham o'tadi u bilan birga suv ham o'tai hu vaziyatda xlor kanallari bo'lmagani uchun natriy o'tolmay qoladi va suv suvsiz quruq massa paydo bo'lib qoladi va u pankreatik dagtga da pankreatik yo'lga tiqilib qoladi va shu tripsi miqdori sekin orta boshlaydi nima uchun mana pankratik dakni oladigan bo'lsak mana pankratik bezni oladigan bo'lsak mana mana bu joyga o'sha sekret tiqilib qolgan mana qoyiq massa buni surib chiqar olmaydi va bu tarafida fermentlar qolib ketadi mana bular ortib miqdori buni urilib qaytib mana masalan chiqib ketolmagandan keyin o'zini o'zi hazm qila boshlaydi bu bu fermentlar pankriat o'zini pachlab tashlaydi shu vaziyatda tripsin bu ferment edi tripsin sekin asta qonga chiqib qonda tripsinni aniqlashimiz mumkin bo'ladi lipaza bilan tripsin tripsinspesifikroq ekan pankreatit uchun asosiy uh, bugun gaplashishimiz kerak bo'ladigan enzim klinikal uh, enzimologga aloqador fermentlar shulardan iborat edi e'tiborlaring uchun rahmat